Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida yangi Shooter nomli ekstremal reality shouni boshlaymiz. Men boshlovchi Azamat Oxundi. Добрый день всем любителям экстремальных видов спорта. Меня зовут Леонов Илья. Я являюсь профессиональным судьей по игре в пейнтбол. Biz ko'rsatuvimizda ikki jamoa ishtirokchilarini o'zaro bellashuvlarga guvoh bo'lamiz. Jasurlar jamoasi. Jamoa sardori Shohrux Hamdamov, aktyor. Lobar Umarova, xonanda. Surat Islomov, aktyor. Nodir Abdurahmonov, yoshlar teleradio kanali xodimi. Rustam Abdurahimov, talaba. Yovqurlar jamoasi. Jamoa sardori Fotih Nasimov, rejissyor. Jamoa a'zolari Mahliyo Asqaraliyeva, talaba. Sardor Saydullayev, aktyor. Hasan Ashurboyev, yoshlar teleradio kanali xodimi. Oybek Xolboyev, talaba. Hozir kim hujumchi va kim himoyachi bo'ladi? Birgalikda aniqlash uchun jamoa sardorlarini taklif etamiz. Marhamat. Xush kelibsiz. Sokol. Zo'r. Arel. Marhamat. Demak, qo'limda ikkita belgi bor. Biri qizil, biri sariq. Qizil belgini tanlagan jamoa hujumchi bo'ladi. Sariq belgini tanlagan jamoa himoyachi bo'ladi. Tushunarli? Fotih Nasimov hujumchi va uni jamoasi hujumchi bo'ladi. Shohrux Hamdamov himoyachi jamoasi bilan birgalikda. O'yinimizni boshlaymiz. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Hamdamov, jamoangizning nomi qanday? Azizim, jamoa nomini kelishuv jasur deb qo'yamiz. Shohrux Hamdamov sardorlik qilayotgan jamoa jasurlar. Fotih Nasimov sardorlik qilayotgan jamoa nomi qanday? Yovqurlar bo'la qoldi. Fotih Nasimov sardorlik qilayotgan jamoa yovqurlar. Yovqurlarga qarshi jasurlar. Ana endi shartlarni tushuntirib o'taman. Shohrux Hamdamov, jamoangiz bilan birgalikda mana shu binoni himoya qilasiz. Bu binoda uchta nuqtada bayroq bo'laklari berkitilgan. Fotih Nasimov va yovqurlar jamoasi mana shu uchta nuqtada belgilangan va yashiringan bayroqlarni bo'laklarini topishingiz kerak. Bunda sizga taqdim etiladigan xarita yordam beradi. Va siz bayroq bo'laklarini birlashtirgan holda binoni yuqori, eng yuqori cho'qqisiga o'rnatishingiz talab etiladi. Shohrux Hamdamov, shart tushunarlimi? Tushunarli. Fotih Nasimov, shart tushunarlimi? Tushunarli. Agar hammasi tushunarli bo'lsa, jamoangizga shartni tushuntirish uchun sizlarga 10 daqiqa vaqt. Marhamat. Mana kuni bitdi endi, ha? Qayerga bo'ladi? Poyekhali. Yovqurlar jamoasi a'zolari qora rangli himoya kaskasida. Jasurlar jamoasi a'zolari sariq rangli himoya kaskasida. Yovqurlar, hujumga tayyormizmi? Tayyormiz. Bu hujumning boshlanish nuqtasi. Eng asosiysi, binoga kirganda har bir ishtirokchi xavfsizlikni birinchi o'rinda hisobga olinglar. Qizil tasma bilan to'silgan hududlarga qadam bosmaysizlar. Agar kimki qizil tasma bilan to'silgan hududlarga qadam bossa, o'yindan chetlashtiriladi. O'yin shartlari tushuntirib o'tildi. Xaritalarni ko'rishingiz mumkin. O'zaro kelishib olasiz. Bizani kirish nuqtamiz bu yerdan boshlanadi. Birinchi o'rinda zinadan tepaga ko'tarilamiz va tepadan chizgani boshlaymiz. Tushundim, kirish ko'cha taraf, dushmanlar mamasidan kiradi dedi. Biz ham bu bo'lamiz. Hozir mamutdan kiramizmi? Ha, biz ham mamutdamiz. Shunda nima qilishimiz kerak bo'ldi? Chiqamiz, ikkinchi etajga chiqamiz arkaga. Demak, Jasur man bilan Jasur aka, Jasur aka chiqadi arkaga. Qolganlar birinchi etaj ahamiyatsiz qiladi ikki kishi. Shunga qarab turib, birimizni himoya qilib, birimizdan uzoqlashmagan holda harakatlanamiz. Har doim mahliyoni himoya qilishga harakat qilamiz.
من یا بیاگی یا اون شرایطی خریم یا اونگه یا چپ که اوتو آنم پومی سورال هده من بودم پومی نه اگر یاردن کری بسه یا اون طرف یا چپ طرف که بر کش کزن دیشم ممکن وشنده اوزیل کلشه اوتو رست یا که من اوزم ایتون تیار مسلم؟ تیار نقابل انتخاب همه یامه؟ آرگه پرادی رپستی زیبرایم خراش ایگه بکت Hozir yo'qurlar jamoasi taktik kelishuvga tayanib, topshiriqni 3-chi qavatdan bajarishga kirishdi. Ishtoslarni. Endi tepada anaqada sentrga o'tirishdi. Mana bu ko'rdi, bola. Eshitdingmi? Mana sentral darvozadan qarashdi. Ko'rdi, ketadi. Kechirdi. Jasurlar jamoasi himoyani 1-qavatdan boshlashdi. Yo'qurlar jamoasi esa hujumga 3-qavatdan o'tishni afzal ko'rishdi. Shuning uchun ham hozircha jamoalar o'zaro to'qnash kelishmadi. Yo'da kim bor? Onu diyor. Alternatif yok mu sen sen kurdun ya? O zaman sen kurdun. Ya karele, mami o başta yanı burası diyor. Uçunuzu kere, bu tam uçmuyor muydu hanım için? Yaşa kadar o anıdı. Yaşa, yaşa. Oyoge karele, oyoge. Bir açırdak. Bir yakı kızın lente koyuşunu yaptı, bir yolda hafifli zona var. Otuk boyu makılıyor. Jasurlar jamoasi sardori Shohruh Hamdamov 1-qavatda raqib jamoa a'zolarini uchratmagani uchun 2-qavatga sheriklarining yoniga qaytdi. Qo'lga tez o'radimi? Kim u? Tezdimi chiqish kerak. Qo'lga tezdi. Yo'q. Ha, tez chiqib ketmoqman bir joy. Jasurlar jamoasi sardori Shohruh Hamdamov pozitsiyada turgan sherigi Surat Islomovni o'yindan chiqarishiga bir baxya qoldi. Bir yoktu.
Ko'rib turganingizdek, jasurlar jamoasi a'zosi Surat Islomov o'yindan chiqdi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. O'q yovqurlar jamoasi sardori Fotih Nasimov tomonidan otildi. Hisob 5-4. Yovqurlar jamoasi sardori Fotih Nasimov o'yindan chiqarilgan Surat Islomovga qarata o'q uzdi. Ko'rib turibsizki, u biroz yashashilib qoldi. Eslatib o'tamiz, o'yindan chiqqan ishtirokchi qo'lini ko'targan holda binoni tark etishi kerak. Diqqat, ma'lumot. Jasurlar jamoasi a'zosi Rustam Abdurahimov libosidagi dog' devorga tekkan o'qdan sachragani uchun u o'yindan chiqarilmadi. O'q ovozini eshitgan jasurlar jamoasi a'zolari yo'qurlar jamoasi tomon qarshi hujumga o'ta boshlashdi. O'yinimiz ishtirokchisi Mahliyo Asqaraliyeva 3-chi qavatdan raqib jamoa a'zolari qarshi hujumga o'tmasligi uchun nazoratda o'tiribdi. Yovqurlar jamoasi a'zolari qarshi hujumni munosib baholashdi va raqib jamoa a'zolarini 3-chi qavatga ko'tarilishga yo'l qo'yishmayapti. Bu esa yovqurlar jamoasining boshqa a'zolari uchun qutilarni izlash imkoniyatini oshirmoqda. Yovqurlar jamoasi a'zosi Sardor Saydullayev berilgan shart bo'yicha birinchi qutini topdi.
foto. Pechida bayroqning bir bo'lagi yashiringan. Yo'qurlar jamoasi a'zolari xursand, sababi qutidan qo'shimcha o'qlar ham topildi. Jasurlar jamoasi a'zosi Nodir Abdurahmonov va nihoyat qarshi hujumni amalga oshirish yo'lini topdi. Ammo afsus, Nodir Abdurahmonovning qarshi hujumi uzoqqa cho'zilmadi. U jamoadoshi Lobar Umarovani himoya qilishni afzal ko'rdi va yo'nalishni o'zgartirdi. Birinchi etajdagilardan kimdir yaralandi. Qaraylar, javob beringlar. Jamoasi sardori Shohruh Hamdamov, yovqurlar jamoasi a'zosi Sardor Saydullayevni yaraladi. Sardor Saydullayev javob qaytarish uchun o'q uzganida o'z jamoadoshi Fotih Nasimovga tegdi. Anga tegdi. Jasurlar jamoasi a'zosi Nodir Abdurahmonov ham o'yinni tark etdi. Hisob 3-3. Alo, kimle iletişimdeyiz? Oradan da. Buna ne oldu? Kaçta? Yatır buradan bağlamıyla. Yatır bur. Yatır bur. Yovqurlar jamoasi a'zosi Oybek Xolboyevga tasvirchilar birozgina xalal bergan ko'rinadi. Balki shuning uchundir, u hujumga o'ta olmayapti. Yovqurlar jamoasi a'zosi masofa yaqin bo'lgani uchunmi yoki qiz bola ekanligini hisobga olibmi, Jasurlar jamoasi a'zosi Lobar Umarovaga o'q uzmadi. Vaziyatni to'g'ri baholagan Jasurlar jamoasi sardori Shohruh Hamdamov himoya pozitsiyasiga o'tdi. Yaşurlar.
O'yinda faol ishtirok etayotgan yo'qurlar jamoasi a'zosi Oybek Xolboyev ehtiyotsizlik tufayli o'yindan chiqdi. Hisob 3-2. Nima bu? Yelkasi ketdi o'g'lim. Yelkasi ketdi. Hujumchilarning so'nggi a'zolari ham oldinga intilishmoqda. Yana bormi odamlar? Ko'rib turganingizdek, ular Jasurlar jamoasi sardori Shohrux Hamdamovni payqamay qolishdi. Bu ularga qimmatga tushmasa bo'lgani. Zinani qidiramiz, zinaga chiqishimiz kerak. Jasurlar jamoasi sardori Shohrux Hamdamov Hasan Ashurboyevni o'yindan chiqardi. Shohrux aka? E, manman Shohrux. Mana Shohrux aka menga otdi. Eshitdingmi? Otmadi, qiz bola deb u ham menga otdi. Bitta bo'ldi. Qayda? Kutilmagan holat. Yo'qurlar jamoasi a'zosi Mahliyo Asqaraliyeva Shohrux Hamdamovdan otmaslikni so'ramoqda. Aka, bo'pti, o'ldimman. Bitta o'zib qoldim, otishim kerak-ku. Bo'ldi, deyapti. O'zi 10 km, 10 metr bo'ldi, taxminan bo'ldi, mana shu yerda. Otma. Qo'y avtomatni. Bo'ldi, chiqib qoladi. Chiqib qoladi bizaro. Bo'ldi. Siz o'ldingizmi? Dedingizmi? Yo'q, uni qoradi, kim qoladi? Qora bo'ldi. Kela, biz qolandik, men bitta qoladim. Serior. O'yin shartlariga ko'ra yaqindan o'q uzish taqiqlanadi. Shunga ko'ra Mahliyo Asqaraliyeva taslim bo'ldi. Qani dedingiz sizki? Sizlar yo'ldingiz. Sizlar bitta qoladi, biroz shunga yedi. Мотор рахын тип бол бер. Э, спастан чыктыңыз, окей? Ойын ниһаясына жетти. Eslatib o'tamiz. Ushbu o'yinni mustaqil ravishda takrorlash xavfli. Tugadi.
Muhammed abi, kırk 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 kırk. Natijalar bilan sizni tanishtiramiz. Total Ekstremal Show kursida ishtirok etganimdan juda ham xursandman. O'zgacha taassurotlarga ega bo'ldim. Ya'ni biz shu himoyachi askarlarni rolini o'ynadim desam ham bo'lmaydi, chunki hujumchilar ham juda ham ko'p edi. Komandamiz juda ham aqlli edi. Endi bitta odamlar hayotdan ko'z yumdi. Surat aka Islomov, ta'ziyamni bildiraman. Mayli, boshqa o'yinlarda xudo xohlasa yetasiz degan umiddaman. Azizlar, shooter, ekstremal show kursiga omad tilayman. Taassurotlar bir dunyo. O'ylaymanki, yana ishtirok etamiz. Salomat bo'ling. Bu ko'rsatuv ilk soni ekan. Ilk sonida mana shu yigitlarimiz bilan bizimiz bilan rol o'ynaganimizdan yoki yanikim qatnashganimizdan juda ham xursandman. Taassurotlarim aytadigan bo'lsam, birinchidan juda ham qo'rqdim. Birinchi mana o'zi xayolimga kelgan narsa nima bo'ldiki, yaxshiyamki shunday tinch yurtda yashaymiz. Xudoga behisob shukr. Juda ham qo'rqib, hattoki men qaytib ketdim. Bu kadrlar olingan bo'lishi mumkin. Qaytib ketib, bu o'yindan chiqib ketishni ham bolalardan iltimos qildim. Oyoq-qo'llarim qaltirab ketdi, negaki bolalarning shu qo'nsironi tabiiy chiqyapti-da shu darajada. O'shaning uchun men qatnashmayman deb tan berdim to'g'risi. Keyin bolalar yo'q, anaqa qiling, harakat qiling deyishgandan keyin o'yinni tushungandan keyin kirib oldim. Va albatta o'yinda hech kim menga o'q uza olmadi. O'zimni himoya qilishni o'rganib oldim bolalardan. Sardorimiz va albatta boshqa yigitlarimiz yordami bilan bu o'yinda g'olib bo'ldik. O'yin juda ham qizg'in bo'ldi. Biz aynan hududga kirib, berilgan vazifani bajarishimiz kerak, ya'ni hujum qiluvchi jamoa edik. Birinchilardan bo'lib bayroqni topdik, lekin ming afsuski ba'zi bir yo'qotishlar bo'ldi. Guruh sardori sifatida raqib jamoadan 2 kishini o'zim yaralab o'yindan chiqarib yubordim. Lekin ming afsuski o'zimizni jamoadagilar o'zimni otib qo'ydi, lekin ba'zir boshlovchilari va instruktori topshirig'iga binoan meni ham o'yindan chiqarishga muvaffaq bo'lishdi. Lekin bu qay darajada to'g'ri, men bilmayman. O'yin juda ham qizg'in bo'ldi. Bizani bu jamoamiz haqlilikda va birimiz bilan kelishilgan holda o'yinda ishtirok etdik. Shooter ekstremal o'yiniga omad. Kelgusida yana ishtirok etish niyatidaman. Bu bir nimaydi, ani yugurib yurganda tepadan tushib ketish mumkin bo'lgan chuqurlar, endi eski bino bo'lganligi uchun har xil avariyali holatlarni ko'rdik. O'sha yerlardan o'tish jarayonlarida ichimdan bir boshqacha qo'rquv o'tdi desam aldamagan bo'laman. Qoyil qolish kerak haqiqiy jangchilarimizga. O'yin boshlanishidan oldin juda ham qattiq qo'rqdik, sababi binoni o'zi ham juda ham qo'rqinchli deb aytishdi. Ko'rinishidan ham o'zi juda ham qo'rqinchli edi. Endi bilmadim, harakat qildim jamoam uchun nimadir qilib berishga, lekin boshida hammaga iltimos, menga otmanglar, menga otmanglar deb chiqdim, sababi bitta o'q tiksa уже chiqib ketish kerak ekan o'yindan. Kelgusi agar yana keladigan bo'lsak, yaxshi taktikalarni o'rganib, albatta yutishga harakat qilamiz. Lekin bu jamoa men sabab yutishdi. Meni asirlikka olishdi va yutishdi. Kim oldi siz asirlikka? Mana bular yutishdi. Ha, yo'q. Omad tilaymiz. Yo'q, qara gapiring. Ket. Ana super ekstremal shousida ishtirok etdik va juda ham zo'r ekan, bir adrenalin o'ziga xos. Maza qildik, lekin har doim yaxshi niyat qilish kerak ekan. Kirayotganda hozir birinchi bo'lib otib kimdir chiqib ketsa yomon alam qilsa kerak dedim, shu o'zim bo'ldim. Eng qizig'i boshdan o'zimizni jamoadan o'qiydik. Juda ham bir yaxshi taktikalar qiluvdik. Lekin o'tib turgan joyimda kelib shu komandamiz sardori Shohruh hamdan ayamasdan berib yubordilar. Men o'zim ularni yana yordamga chaqiribman. Keyin bu hisobga olinmadi. Ya'ni endi bir o'yinga kirishaman deb tursam, tepada shu raqib jamoani sardori Fotih turgan ekan, biqinga berdi. Hammasini yozib qo'ydim. Keyinza bir o'yinda albatta qolib ketmaydi. Lekin o'yin juda ham zo'r bo'ldi. Albatta yana kelamiz. Keyin safar boshqacha o'ynaymiz. Сегодня провели замечательный день на самом деле. Моя задача лично была и всей команды в основном, как инструктора, как судьи, провести это мероприятие в максимальной безопасности для всех участников. То есть задачи были поставлены, задачи все были выполнены, никто не пострадал, все довольны. Мы рады, что наш день прошел в таком экстремальном
положении. Будем рады приветствовать всех следующих гостей, участников. Мана, реалити-шоу «Ойын» якуниге жетти. Ikkita jamoa ishtirok etdi. Shohrux Hamdamov boshchiligidagi Jasur jamoasi, Fotih Nasimov boshchiligidagi Yoqurlar jamoasi ishtirok etdi. O'yin juda ham qizg'in bo'ldi, hammaga yoqdi. Va natijalar kim uchundir kutilgan, kim uchundir kutilmagan. Himoyachilar bol kuchlar bilan binoni himoya qilishga belgilangan vazifani bajarishga harakat qilishdi. Hujumchilar munosib kirib kelishdi binoga. Har kim o'ziga berilgan vazifani amalga oshirishga qo'ldan kelgancha harakat qildi. Lekin o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lganingizdek, himoyachilar hujumchilarga hujum qilishdi va eng oxirgi ishtirokchini asirga olgan holda o'yinimizda g'olib bo'lishdi. Jasur jamoasini tabriklaymiz. Azamatdagi bizga hujumchilar juda ham yaxshi hujum qilishdi, lekin ular hali juda ham ko'p trenovka qilishlari kerak ekan. Albatta bu hazil, o'yin juda ham qizg'in tarzda davom etdi. O'ylaymanki, har bir san'atkor, har bir estrada yulduzi xohu boshqa joyda bo'lsin, bu o'yinni o'ynash shart. Demak, praktika juda ham katta kerak. Asosiysi, jismoniy tayyorgarlikni tekshirdik bir karra. Menimcha, ishtirokchilarning jismoniy tayyorgarligi yomon emas, hattoki mana qizlarimizda ham Mahliyo Aktaraliyeva, Lobarxon Umarova munosib ishtirok etishdi. Har bir jamoada o'ziga yarasha o'yin ko'rsatishdi. Hammaga omad.